İctimoiy tarmoqlarda Namanganda ham o'ziga sig'may qolganlar bor ekan sarlavhasi bilan tarqalgan video xabarda avtomashinasiga qo'shimcha jihoz o'rnatib tartibsizlikni yuzaga keltirgan bir guruh yigitlarning tasviri namoyish etilgan. Holat yuzasidan Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan qidiruv-surishtiruv ishlari natijasida qoidabuzarlikni targ'ib etgan internet yulduzlarining shaxsiga oydinlik kiritildi va avtomashinalar jarima maydonchasiga joylashtirildi. Resim olup ortaca her köşede muhalat duyulmuyor. Yani ki tarkal kiti koptu. İçkinde vasıfat veren ama çünkü birinç olumda vakt getirdi. Ya birinç olumda orta ona göre cebur buluyordu. İkinç olumda vakt getirdi. Çünkü içkinde tavsiye etmeye var. Cemaat az olsun. İşte o tarmaklarla çıkışımızda sabah bölgemin pilotu şu oku vaktin içeri kuyup, göstek kuyup kurudu. O motor ekan, unaqa shiqmani kelgusida bunaqa narsa motor ekan. Avvalo vaqtimiz ketakan, o'zimizga o'zimiz keragimiz yo'q ekan. Hammadan uzr so'raymiz, bu ish qayta qaytarilmaydi. Afsusdamiz. Qoida buzarlarni aniqlab, tartibli harakatni yo'lga qo'yishda beminnat ko'mak berayotgan ijtimoiy tarmoq sahifalarining administratorlari va blogerlarga Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi rahbariyati minnatdorchilik bildiradi. Haydovchilardan esa belgilangan tartiblarga hurmat qilgan holda harakatlanish, avtomashinalarni qo'shimcha jihoz bilan boyitishni emas, soz holda haydashni tavsiya etadi. Yo'lingiz bexatar bo'lsin.